Deyishar, to'p tepishdan ayt, nima foyda? Futbol oddiy o'yinmas, bu hayot tarzi, hurmating bo'ladi borilgan joyda. Kantedan o'rgandim kamtarlik darsi, xudbinlik ham kerak Zlatan kabi. Sadoqat timsoli Totti bir dunyo, Zidan kalla qo'ydi g'urur sababi, pulni deb sotqinga aylandi Figo. Jangchilik ruhini oldim Krishdan, tinimsiz mehnatdir g'alaba siri, maqsadga yetgaydir zotan tirishgan, bunga yaqqol misol Messi taqdiri. To'p ham o'xshaydi bir sohib jamolga, shu sabab ortidan tinmay chopamiz, faqatgina uylanib bo'lmas futbolga, futbolni sevuvchi qizni topamiz. Deyishar, to'p tepishdan ayt, nima foyda? Futbol oddiy o'yinmas, bu hayot tarzi, hurmating bo'ladi borilgan joyda. Kantedan o'rgandim kamtarlik darsi, xudbinlik ham kerak Zlatan kabi. Sadoqat timsoli Totti bir dunyo, Zidan kalla qo'ydi g'urur sababi, pulni deb sotqinga aylandi Figo. Jangchilik ruhini oldim Krishdan, tinimsiz mehnatdir g'alaba siri, maqsadga yetgaydir zotan tirishgan, bunga yaqqol misol Messi taqdiri. To'p ham o'xshaydi bir sohib jamolga, shu sabab ortidan tinmay chopamiz, faqatgina uylanib bo'lmas futbolga, futbolni sevuvchi qizni topamiz.